Sharof Rashidov tumanidagi 32 sonli umumta'lim maktabida sport zali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Muxbirimiz ochilish marosimidan maxsus lavha tayyorlagan. Hozir shu haqda. O'g'il-qizlarni yoshlikdan sportga keng jalb etish ularni sog'lom bo'lib voyaga yetishlarini ta'minlaydi. Sharof Rashidov tumani 32 sonli umumta'lim maktab o'quvchilarining sport bilan shug'ullanishlari uchun katta imkoniyat yaratildi. Shu paytgacha maktab o'quvchilari uchun orzu bo'lib kelgan sport zali endilikda barcha sharoitlarga ega tarzda bunyod etildi. Ochilish marosimida ishtirok etgan tadbir qatnashchilari sport zalida yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishib chiqishdi. Davlat byudjeti tomonidan ajratilgan 1 milliard 500 million so'm mablag' hisobiga qurib bitkazilgan ushbu sport zalida barcha sharoitlar mavjud. Jumladan voleybol, basketbol, tennis kabi sport jihozlari tashkil qilingan. Bundan tashqari o'quvchi yoshlar uchun alohida yuvinish, kiyinish va dam olish xonalari ham zamonaviy tarzda bunyod etilgan. 2014-yildan beri shu maktabda rahbar bo'lgan bo'lsam, shu maktabda sport zali yo'q edi. Biz harakat qildik, murojaat qildik. Mana shunday sport majmuasini qurib berishdi. Rahmat. Cheksiz minnatdorchiligimni deb so'r etaman. Mana shu qurilishda kim hissa qo'shgan bo'lsa, butun ishtifo ahli 835 nafar o'quvchilar nomidan shaxsan o'z nomimdan minnatdorchilik so'r etaman. Alohida o'qituvchilar uchun alohida xona, o'g'il bolalarga alohida yechinish xonasi, qiz bolalarimizga alohida yechinish xona, hamshiralarga eng asosan hatto sport jihozlarini saqlash uchun ham alohida xonalar bo'ldi. Endi bunday joyda albatta mustaqil yurtni bayrog'ini baland ko'tarayotgan o'g'lonlar qizlar chiqadi degan umiddaman. Shundan so'ng tadbir bayramona kayfiyatda davom etdi. Tadbirda iliq so'zlar aytilib, kuy qo'shiqlar va go'zal raqslar ijro etildi.